Hurmatli obunachilar, bilasizlar, FMS 26 dekabrdan to 14 yanvargacha ishlamaydi. Ana shu kungacha iltimos kimda kimda registratsiyasi yoki patentida qandaydir muammo yoki yangi qilish kerak bo'lsa, sizlar hozirdan ekrandagi nomerlarga murojaat qilib, hamma dokumentlarni to'g'irlab olinglar. Siz aytmoqchi, ko'pchilik joylarda obyom ish sizlar yoqtirmaysizlar, men bilaman. Ko'pchilik menga kuniga to'lasin. Mana sizlarga 12 soat ish, 1 soat obed, 11 soat ish bo'ladi. Kuniga 3300 rubldan yozlari 99 ming rubl, bez vaqtnoyga 100 ming rubl mana sizlarga. Mana shu skalatni olsanglar bo'ladi. Hozir ana bu sizlarga qanaqa dokumentlar bilan kelish kerak? Nima? Dokument masalasi ana, men shu yerda hozir bularga menejerman hozir. Ishga kelyapmiz hozir, ishchilar. Moskovskiy patent bo'lish kerak. Patent moskovskiy. Registratsiya original, hammasi dokumentlar joy-joyida bo'lishi kerak. Ofitsiantlar? Ofitsiantlar. Ofitsiantlar turdavoy dogovor bilan yanvar oyidan hozir topshirgan, hozir ishlayotganlar topshirgan, yangi kelayotganlar ham kelgandan sinis bilan keladi. Sinislar sirasi topshiriladi-da, nima qiladi u? Ofitsialni ishga dogovor qiladi, turdavoyda dogovor bilan. O'yinlaringizda vaqtni o'lyapsizlar. Avanslarni o'lyapsizlar. Qanday muammo yo'q. O'yinlaringizda olyapti. Har oyning 15-inchi sanasi kuni nemiski rasmiy. Har hafta dushanba kuni qalidinlik 3000 so'mdan avans. Yo'tov joylaringiz hammasi? Ha, mana yo'tovlar bor. Bepul registratsiyamiz bepul. Xudo shukr, 4 oydan beri bular ham ishlayapti. O'zimiz ham mana bir 5 oy. Keladiganlarga maslahatlaringiz bormi? Kelsin ana, kelib ishlab ko'rsin. Buni ming marta aytgan bilan bir marta kelib ishlab ko'rsa agar shuncha odam ishlab 100 dan oshiq odam bitta o'zimizning firmaniki. Yaxshi. Bitta taklif tushdi. Shu musofir yurtda yurganlarni 2024 yil kirib keladigan yangi yil bayramlari bilan chin qalbimdan tabriklayman. Pochta Rossiyasi direktori menejer Qilayev Akbar aka nomidan brigadirimiz. Mana bu jitagi yotoqxonani ko'ryapsizlar, juda ham ozoda. Bu yerga kelib shunchaki yaxshi yashash kerak bo'ldi. Hamma sharoit bor bu yerda, issiq joy. Eng qizig'i buni oyligi ham juda ham soda. Oyiga 100 ming rubl oylik olmoqchimisiz? Mana mana shu men ko'rsatgan ishga boring. 4 ta, 6 ta, 8 ta, 10 ta mana shunday yotoq joy sharoitlari mana. Haqiqatan akkuratni, ya'ni kelsalar bo'ladi. Avvalambor assalomu alaykum. Zuhurda musofir kanalini kuzatib borayotgan a'zo obunachilarimiz, hammalarga xayrli kech deb qolamiz. Mana bugungi yana yangi vakansiyalarimiz sizlarga taqdim etishni boshlaymiz. Ko'ryapsizlar, hozir yangi yil arafasi, hamma joyda juda ham ko'p zakazlar bor. Shuning uchun odam juda ham zarur. Mana sizlarga bu vakansiya menimcha hammaga yoqadi, chunki ko'pchilik aytadi, TSDda bizda hamma ishlar skalatlida. Mana bu ishimiz ham skalatda, Moskva dokumenti bor akalarimiz uchun bo'ladi. Polni paket dokument bo'lishi shart. Bez dokument olmaydi, Moskovskiy oblast dokumenti bilan olmaydi. Endi Moskvada yurgan akalarimiz bo'lishsa, ekranda nomer qoldiraman. 20 ta odamga joy bor xolos. Attiga 20 ta odamga. Bu ish nima ekanligini videoni oxirigacha o'tkazmasdan ko'ramiz. Yotoq sharoitlarini ham ko'rsataman. Nima ish, qanday ish, bolalarga sizlarga bildirgan fikrlarni hammasini ko'rsatib o'taman. Shuning uchun 5 daqiqa vaqtingizni ayamasdan mana shu videoni oxirigacha ko'ring. Yoqsa ekrandagi nomerlarga hozirdan telefon qilamiz. Eng qizig'i buni oyligi ham juda ham zo'r. Oyiga 100 ming rubl oylik olmoqchimisiz? Mana shu men ko'rsatgan ishga boring. Puliga eng muhim aldamaydi, samog line. Bu yerda rus tili ham необязательно. Обязательно gaplasha olishish bu o'zingizga yaxshi. Bo'lmasa ham harakat qilamiz, iloji yo'q. Bemalol telefon qilsanglar bo'ladi. Samog line qo'lingizda patent bo'lsa bo'ldi, Moskvaniki. Patent, registratsiya, migratsion, hamma narsa bo'lsin. Ish bor, skalatda. Bez obyom, ya'ni norma yo'q u yerda. Ya'ni siz aytmoqchi, ko'pchilik joylarda obyom ish sizlar yoqtirmaysizlar, men bilaman. Ko'pchilik menga kuniga to'lasin. Mana sizlarga 12 soat ish, 1 soat obed, 11 soat ish bo'ladi. Kuniga 3300 rubldan yozlari 99 ming rubl, bez vaqtnoyga 100 ming rubl mana sizlarga. Mana shu skalatni olsanglar bo'ladi. Chiqib kelasizlar ishga, bo'ldi. Ish grafigi 8 dan 8 gacha, 7 dan 7 gacha, 1 dan 1 gacha, 3 dan 3 gacha. Mana shunday qaysi grafik sizga ma'qul kelsa, bemalol chiqib ishlasangiz bo'laveradi. Skalatda ish juda ham oson. Bu yerda Rossiya pochta skalati. Bu skalat bizaga ichkariga kirishga ruxsat yo'q, chunki bu yerda bilasizlar juda ham qimmatbaho narsalar ham bor. Telefondan tortib aytib o'taman, oltingacha hamma narsa bor. O'g'irlik qilmang, ichmang, chekmang. U yerdan o'g'irlik qilmasdan qo'lga tushmasangiz bo'ldi. Qolgan paytda libo yeringiz siz oyligingizda olasiz. Har 15-inchida oylik, har 15-chisloda
100% oyligingizda bir oylik oyligingizda olasiz. Har hafta 3000 rubldan avans. Oyligida umuman anaqa xatolik yoki kamchilik kam chiqdi yoki qandaydir muammo aldada mashinik o'rtada pasredik unday narsa umuman yo'q. Ko'ngilni to'q qilamiz. Har 15-chi sinf mana norma yo'q. Rus tili ham ne obязательно. Rus tilini bilsangiz o'ziga yaxshi. Mana sizlarga ish skalatda kompletoshik ishi. Mana bolalarning o'zini fikrini eshitdinglar, ko'rdinglar. Bolalar o'zlari ishlayapti. Biz jo'natgan, men jo'natgan odamlar mana shular 5, 6, 7 oydan beri ishlashyapti. Hammalari davolanglar inshaalloh xudo xolasa. Kotog'i bepulatni, abet bermaydi u yerda. Registratsiya bepulatni. U yerda obshayka, ya'ni yotoq joy obshishitada kim yotsa, mana shularga registratsiya ham bepulatni yotgan joyingizni o'ziga qo'yib beradi. Oylilarni aytib o'tdim, smenasi 3300 dan, yotog'i bepulatni. Dokument bilan oladi, bez dokument olmaydi. Bemalol boringlar, kelinglar mana shu kim bo'lsa obshishitaga, agar obshishitada joy tutilgan bo'lsa, dachalarga kelib joylashsanglar ham bo'ladi. Hamma joyda joylarimiz bor. Atiga 20 ta odamga, ekrandagi nomerlarga hozirdan telefon qilinglar, spiskaga yozinglar, 20 ta odam mana sizlarga 18 yoshdan 45 yoshgacha bo'lgan erkaklarni ishga taklif qilamiz. Kelinglar, ko'ringlar, ishlanglar, pulinglarni olinglar. Mana sizlarga 100 ming rubl sizlar xohlagan ish. Biz abyom norma u yerda abyom qilish kerak degan emas. Kuniga 3300 dan yozilib ketaveradi. Hozirgi kunda bu stavka juda ham yaxshi. Ham 3300 stavka abyom emas, ham yotoq joyi bepulatni, ham registratsiya bepulatni. Mana sizlarga imkoniyat, mana shans. Kelinglar, ishlanglar, ko'ringlar, mazani qilib olinglar, olib O'zbekistonga tezroq qaytinglar. O'zingizlarni ehtiyot qilinglar, musofirdagilar videomiz yoqqan bo'lsa, albatta yaqin birodar do'stlarimizga mana shu videoni podelitsa qilib o'tib ketinglar, unutmanglar albatta. Chunki bu ishimizdan ko'proq inson manfaat topsa, biz maqsadga erishgan bo'lamiz. Sizlar bilan har doim Zuhriddin Musofir bo'ldi. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Hammaga xayr.